Bolalar, bu nom qayerdan kelgan? Mo'ylovlar ham jon chiqmagan edi, yigitlargacha tortmasdi uni. Uxlatadi degan dori berish kerak. O'g'ilda degan dori, tushunarli atashmi? Bir xil joylarda men nimani bekitamiz? Bir xillari san'at ko'rgan qaruvchi qizimni bermayman. Bermayman qizimni. Deydi-dormi? Oldin bor-ku, san'atkor bo'lish вообще oldingilarni slengda zapadlo deyishadi. U jirkanch kasb degan. Diagnoz slabost bo'ladi. Ya'ni azgina energetikani ko'taradigan red bul beringlar bilmadim. Azgina mundo jivoyroq bo'lish kerak san'atkorlar. No bassinni onno chiqib olib, ayniqsa yetishadi. Intervyularda mana yulduzni ham ko'rasizlar, Yulduz opani. Ha. Shu jonini Jabborga berib, mashinalardan qilib tushuntirib ketadi. Odam masrel O'zbekistonimizga hali juda ham kerak desam, adashmagan bo'laman. Assalomu alaykum, hurmatli Tohir Bahromovich. Assalomu alaykum, Otabek. Qalaysiz? Va alaykum assalom, zo'r. Yaxshi bo'lib keldingizmi, bu yerga? A'lo darajada. O'zbek estradasida bolalar guruhidek boshqa guruh chiqmadi. Tohir Sodiqov o'zlari kimni ayta oladilar o'zbek estradasidan o'sha qo'shiqchida o'zini yo'nalishini ko'radigan? Bunaqa guruhlar hozir ko'p. Vokalistlar ham so'z bo'ladi. Yakkaxon xonandalar ham. Endi har bitta odamni boshida kimgadir o'xshab chiqadi-da, keyin o'zini stilistikasi sformirovatsiya qiladi, sekvenstalik bilan shu narsa yasalib kelib, shu o'zini anaqa tarkibini topadi oxirida. Shuning uchun o'ylaymanki, hammasining o'zini stili bor. Lekin o'xshab ketadiganlar ham juda ko'p. Men lekin ko'rmadim siz yo'nalishni. Aytish uslublari boshqa. Shogirdlar ko'p, shu narsaga tahlil qilib aytadiganlar ko'p. Mani qo'shiqlarim yetib chiqdi, ko'plardan eshitdimki, yaxshi anaqa eshitmadim lekin. Yetishdi, nima qilardi Tohir Rasulasi deydi. Keyingi savol Ahmadjon Rasulberdiyev. Iltimos, Tohir Sodiqovning eng yaxshi 5 ta odati va eng yomon 5 ta odati nima ekanligini shaxsan o'zlari aytib bersin. Iltimos, oldindan katta rahmat. Yaxshi odatlarimdan bittasi var, kecha ham o'zimga anaqa qildim. Bitta narsani boshlasam oxiriga yetkazmasdan qo'ymayman. Yoki umuman endi to'y etmoqchi bo'lgan narsam, studiyamiz bor, boshqa bor, apparaturalar buzilib turadi, payat qilish kerak shu nurlar. Bir xillarda juda ham sinchkovlik bilan qiladigan shu achkilarni katta mikroskop ostida qiladigan raspaykalar bor, boshqa bor. Lekin shularni tuzatishdi. Agar tuzata olmasam oxirgacha bizib tashlayman yoki tuzatmasdan qo'ymayman. 10 soat ketadimi yo'qmi? Bitta ish oxirgacha qilish. Bu birinchisi. Yaxshi. Keyin voqli turishda deyman. Azgina sportivniy bo'lish odam. Uchinchisi bu sport. To'rtinchisi. Obязательно. Juda ham kechga qolishni i odamlarni kuttirishni yoqtirmayman. Shu mana 4 ta ekan. Yomon odatlardan 6 ta bo'lishi mumkin. Ha, marhamat, qanaqa ekan? Sigaret chekish. Bir xillarida shu yo bitta ekan u ham. Bitta ekan. Mayli. Tohir Sodiqov qaysi Gollivud yulduzlariga o'xshashni istaydilar yoki qaysi biriga havas qiladilar? Men to'g'risini aytsam, butun chet ellar eng baland cho'qqilariga yetgan shou biznesi juda ham kuchli bo'lgan, shu shou biznes tarafdan juda ham katta-katta anaqalarga, imkonlarga, katta-katta muvaffaqiyatlarga erishgan yulduzlar bor. 250 mingtadan ko'proq stadionlarda yig'gan qo'shiqchilar, san'atkorlar, ular shularga har doim o'xshayim keladi. Bilasiz, 1965-yilda ingliz tilida kuylaydigan nemis guruhi paydo bo'ldi, Scorpions. Scorpions. Bu afsonaviy guruh, mana haligacha butun dunyo bo'ylab konsertlar berishadi. Mana o'shalar hamisha o'ylashganda, qanaqa biz o'zimizga nom bersak bo'ladi. Va o'ylab, o'sha paytda vinil plastinkalar bo'lardi. Ularni ustida mana iyniga o'xshagan narsamni qo'ylardi, keyin tinglanardi, to'g'rimi? O'sha iynani ko'rib o'ylaganki, "Ye, bu iyna xuddi Skorpionnikiga o'xshaydi." Shuning uchun ham buni nomi Chayonniki. Ha, aynan chayon bo'lsa, demak, nomi ham Skorpion. Inglizchasi Scorpion bo'ladi. Eagles, burgutlar. Burgutlar, ha. Beatles, qo'ng'izlar. Qo'ng'izlar. Mana har xil. Demak, oldin shunaqa bo'lgan. Keyin nom-nomda bolalar. Mana. Demak, agarda Scorpions guruhini nomi afsonaviy rok guruhi, mana shularning nomi aynan shunaqa vaziyatdan kelib chiqqan holda, mana shu voqeada bo'lgan bo'lsa, bolalar, bu siz eng birinchi pop rok guruh mustaqil O'zbekistonda. Bu nom qayerdan kelgan? Bahodir bilan
Ruslan Sharipov ki borganimizda Javohir men Bahodir borganimizda. Bahodir Po'latov. Bahodir Po'latov Javohir Zokir bilan birga borganimizda Ruslanga ilk bor shu gitarada qo'shiqlarni ko'rsatishgan. Ruslan o'zbek tilini hali yaxshi bilmasdi, lekin o'zbekcha shuni aytsa ham qo'shiqda shunaqa-da. Men ham misol uchun ingliz tilida ashulani to'g'ri bez aksent ayta olaman, lekin nima deyotganimni o'zim tushunmayman. Shunaqa paytiydi Ruslanda misol uchun. Pacani, pacani deyurdi postoyanno. Endi shu ko'chani slengi deymiz ham, boshqa deymiz ham. Shu paytda shu juda ham mod edi shunaqa. Pacani deb bir bollaga, bolla, bolla deydi. Bolalar emas, bolla. Bolla, a kak buyt eta dedi. Bolla, bolla. Ya'ni pacani o'zbekchasiga. Bolla. A chu bolla. A kak pishitsa dedi keyin. Keyin bolalar deb yozsa ana anaqa glasniylarini ko'rdi, boshqa qildi. Kim bo'lib bolalar bo'ladi, bolalar. Bolalar degani yigitlar. To'g'ri, o'shanda yigitlar qo'ysa, javon o'shanda mo'ylovli ham javon chiqmagan edi, yigitlargacha tortmasdi undi. Podrostki kiydi, 15-16 yosh bo'ladi. Jahon sog'liq saqlash tashkilotini rasmiy xabarlariga qaraganda, iste'dod har xil yoshda, har xil kategoriya odamlarga, ayniqsa kasb nuqtai nazaridan kerak ekan. Masalan, matematikaga 20 yoshdan kerak ekan. Eng o'sha iste'dodni rivojlangan progressiv davri. A faylasufligi odam yoshi o'tganda. O'tgandan keyin albatta. Endi siz so'patim bir qo'y. Endi siz mana 30 yil davomida mana shu sohadasiz va mana shu eng birinchi pop rock guruhini tashkil qilgansiz mustaqil O'zbekistonda. Iste'dodni o'zi nima bilan boqish kerak? Iste'dodga o'zi nima qilish kerakki u ko'payishi uchun? Axir iste'dodni yo'qotib qo'yish ham mumkin-ku. Iste'dodni yo'qotib qo'yish talant не пропьёш deydi-ku. Demak, hech qachon yo'qotsa bo'lmaydi. Yo'q, yo'qotmaydi. Shu narsaga bitta narsa bor. Podpitoyt qilib turish kerak. Nima bilan? Uni chaqlab turish kerak. Chaqlab. Harakat qilish kerak. Bu narsa mana kelayotgan informatsiyani isorubkadan chiqarib, uni analiz qilib, menga ham bu yo tarafga, bu yo taraf. Ko'p men muzika tarafini aytaman, faqat. Albatta. Muzikada yo'q bo'lib ketmaslik uchun bu bitta narsa, oddiy narsa. Har doim vaqt bilan ham qadam bo'lib turish kerak. Старое хорошее не забывать. То есть винтаж забытое. Старое винтажное. Тору у нас она не мана. Аз енги там кылып, винтажный кылып, обчыкы бошып сой. Яна битте тарапы, енгили, аз енгили. Дуниода нема бұғат. Қанақа звукла бар, қанақа стилла чық бұғатты. Ескі қошқыланы енги там кылыш. Демек, истедатын сақылап қалыш юлардан бір шо. İstedodni saqlab qolish bu vaqt bilan hamqadam bo'lish kerak. Tushunarli. Eski yaxshi narsalarni unutish kerak emas. Boshqatdan velosiped nima nuzda izoprek. Ko'plab jurnalistlar ham intervyularni o'qib chiqdim internetdan. Shunaqa bir savol berishadiki, hozirda mana zamon ommabop musiqasi bilan yuz berayotgan vaziyat salbiy yoki balkim yaxshidir. Juda ko'p savollar sizga berishgan ekan. Keling, mana shu savolni sizga boshqa rakursdan beraman. Agar adashmasam, siz hatto turmush o'rtog'ingiz ham shifokor, to'g'rimi? Mutaxassisligi bo'yicha. Mana sizga tasavvur qiling, siz shifokorsiz. Bir daqiqaga. Va hozir mamlakatimizda mavjud ommabop musiqaga mo'yin hozirgi vaziyatda siz qanaqa tashxis qo'ygan bo'lardingiz? Tashxis, diagnoz. Diagnoz va qaysi dorini tayinlagan bo'lardingiz? Uxlatadigan dori berish kerak. Uxlatadigan dori, tushunarli tashxis. Sal seriyozniroq atnashsa qilish kerak bu kasbga deb o'ylayman. Bir xil joylarda men nimani bekitamiz? Bir xillari san'atkor ekan, qarochi qizimni bermayman, bermayman qizimni, deydi, to'g'rimi? U bor narsa, to'g'rimi? Bor, lekin oldin shunaqa edi, misol uchun. Shu kasbni misol uchun uruvinini, uni yaxshiligini menimcha o'sha kasbni egalari ko'tarib yurish kerak bu bayroqni, to'g'rimi? Shuni qanaqa bo'lsa, obro'si shunaqa bo'ladi. Albatta, undan kasblardan Nobel premiyalarigacha yetgan yoki mana juda ham xursand bo'laman, shunaqa san'atkorlar bor, butun chet ellarda ham hamma yo'llarda gastrol, hamma yo'l tanishadi. Hattoki boshqa mamlakatda aeroportlarda tursa, o'sha odamga kelib gullar o'zbek odamimizga. Nima qiladi? Bekitib forqaga shunaqa narsalar bor. Birga Dubayga borganmizda. Ha, shu narsani mana o'zingiz ham ko'rdingiz. Shunaqa narsalar bor. Shunaqa juda ham yetuk narsalar bor. Shu kasbni ko'tarib yurish uchun shunaqa odamlar kerak. Tushunarli. Mana mana shu diagnoz azgina seriyozniroq bo'lish kerak. Oldin bor-ku, san'atkor bo'lish вообще oldingilarni slengda zapadlo deyishadi. Bu degani bilasizmi nima degan? Jirkanch kasb degani. Bu narsaga yaqinlashmoq. Bu narsani keyin sekin olib chiqib
bu narsani ko'tarib, bu narsa yaxshiligini bilib, mana hozir ne ishdadir kollektivlar ishlayapti, oila bolachaqasini boqyapti. Bu ham ish joyi hosil qilinib, albatta. Bu kasbni prestiji oshdimi, oshmadi? Oshdi. Ana. Ana o'shanga qarashki. Diagnoz, diagnoz. Nima deydi anu? Tashxis qanaqa? Diagnoz slabost bo'ladi. Anu azgina energetikani ko'taradigan red bull beringlar bilmadim. Azgina mundo jivoyroq bo'lish kerak san'atkorlar. Mundo basseynni undan chiqib olib, shunda o'zi yetishadi. Tashxis, diagnoz shundan iborat. Ya'ni? Ya'ni lalayganlik. Ha. Dorisi esa? Dorisi bilmadim, red bull, red bull beringlar. Bu narsa beringlar ularga. Qanaqa dori bu deb o'ylaysiz? Ya bilmadim endi. Ovqat beringlar, yaxshi o'zbekcha ovqat yesin. Ana gamburger, bich paketlardan kamroq yeb. U dori emas-ku, to'g'ri baxram. Ovqat yesin, qo'ylardan, go'shtlardan yesin, baquvvat bo'lsin. Sport qilsin. Holding artistlar boshqasidan qilsin. Intervyularda ham ana yulduzni ham ko'rasizlar, Yulduz opani. Ha. Shu jonini Jabborga berib, mashinalardan qilib tushuntirib ketadilar. To'g'rimi? O'shaning anaqasi bor-da. O't bor. Ana o'shalarda energetika bor. Ana o'shalardan energiya, xarizma, energetika bo'lish kerak. Ochiq oydin yetish kerak. Mana mana shu butun chet elda hali bilmayman. Bitta ham artist yo'q, popularniy bo'lgan. O'zini misol uchun bivshiy narkomanligini aytib, qattiq davolanganini, shu narsani qilmanglar, tuddi ochiq oydin gapiradi. Hammasi, to'g'rimi? Tanqidmi bu o'ziga? O'zini o'zi tanqid qilish. Yo'q, yo'qmi, bo'lmaydi unaqa gapirma. Gapsizlik kutadi, tuddi suda. U yo'q, bu yo'q, har xil gaplar bor. O'ylash kerak-da ozgina tanqidni. Tak. Anqaroqman. Sal, men bu men bunaqa bo'yapti. Men bu muzika chunki sal eski bo'yapti. Nima qilish kerak? Men bu muzikani antlarini yoshligi bo'yib qilish kerak. Tak. Analiz, постоянный analiz, analiz, analiz. Tahlil. Xabaringiz bor, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarining 41-chi prezidenti Jorj Bush olamdan o'tdi va u o'z vaqtida o'z kundaliklarida shunday yozgan edi. Men bashoratchi emasman. Lekin kelajak avlodlar meni 3 ta so'zlar bilan eslashlarini xohlardim. Bu inson, ya'ni Jorj Bush, adolatli, mulohazali va ishonchli bo'lgan edi. Aytingchi, Tohir Sodiqovni kelajak avlodlar qaysi 3 ta so'z bilan eslashlarini xohlaydi? Albatta, xuddi shu so'zlar bilan eslashini xohlaydi har bitta inson. Biz boshini yozgina, bashirasiga gapiradigan, ichesni. Sizga suhbat uchun katta rahmat. Bugungi mehmonimiz sizga ham shu narsani aytib o'tmoqchiman. Mana yoshlarimiz shundan ko'rib bilishlari mumkin. Mana Otabek o'zi Qo'shma Shtatlarda radio peridachalar olib boryapti. Hozir juda ham O'zbekistonimiz mana yo'misi kimdir o'ylashi mumkin. Shu sizga nima kerak? Kerak. Shu narsa kerak ekan, znachi. Sizni ichingizda qanaqadir kuch sizni shu narsaga targ'ib qilib, shu narsaga yo'naltiribdi. Mana Amerikada Bruno vatanda o'shatlarda yashab, men bu odamlarni tanib, shularni o'qib, sitirovat qilib, o'zbek artisti bilan ularni boshqa qilish, bu narsalar hammasi albatta iste'dod kiradi bu ham. Shuning uchun iste'dodli suhbatingiz uchun sizga kattadan katta rahmat. Odam masrelar juda ham kerak bo'ladi. Hali bu O'zbekistonimizga hali juda ham kerak desam adashmagan bo'laman. Chunki bizga bunaqa odamlar rostakasini aytsam yetishmaydi.